вы можете сказать, какой именно блогер узбекский там сказал, что дорога открыта? Пробейте вот это все туда, а? Пожалуйста. Иншаллах, иншаллах. Rahmat ro'za oyida, Ramazon oyida mana shunday insonlar. Javlon, Javlon Mana блогер Javlonbek. со своими таджиками братьями вот приехали специально. Mana Shu uchun Мы хотели бы обратиться в Генеральную прокуратуру Российской Федерации, так как Оренбургская область не может, как, не может нас держать здесь. Она должна пропустить нас до таможни. Они не имеют права нас держать здесь, в степях, так как мы не будем входить в их территорию. Мы проедем транзитом до таможни. А вас сейчас с Маштакова. границы не пускают, да? Нас границы не пускают Казахстана. Но нам они сказали, чтобы мы обратились в МИД, Министерство иностранных дел Узбекистана. Они решат этот вопрос. Мы здесь уже больше 10 дней. Никакой вопрос не решается ни на каком уровне. Обратились в посольство, там сказали, мы уже обратились, это дальше ждите, ждите. А сколько мы можем тут ждать? Месяц, два, три? У меня двое детей. У меня двое детей, 6 месяцев и 2 года. Мы выехали, так как я позвонила в Казахстан, в пограничный пункт. Мне сказали, что пропустят больную девушку. У нас больная девушка и двое детей. Эпилепсией девушка болеет. Приехала на лечение. Мы приехали, я звонила в 10 часов вечера. Мы приехали уже в 5 часов вот, утра, можно сказать, 10 числа. Вот. Нам Казахстан сказал, что они что-то там сами недопоняли, вернули нас. А на какие средства мы можем вернуться в Уфу? У нас ни средств, ни жилья. Мы там квартиру сдали, у нас ни денег, чтобы оплатить квартиру. И что, как быть? Казахстанская страна сняла с себя ответственность, сказала, что там вот этот оператор, с которым я разговаривала, который сидел на пограничном посту, не понял. Это, оказывается, касается только России и Казахстана. Ну вот мы теперь сидим с двумя детьми, и больная девушка, которая приезжала, вот у нее эпилепсия диагноз. В Узбекистане не смогли ей поставить этот диагноз, поэтому ее привезли сюда. Пожалуйста, откройте нам дорогу, хотя бы вот сделайте что-нибудь. Мы уже здесь не один день, не второй день, мы уже здесь... Есть люди, которые месяцами... Ладно, открыли чартерный рейс, но что будете делать водителям, которые приехали на своих транспортах? Оставить транспорт? Вот как они могут оставить транспорт? Это их не вот, то, что они имеют им зарабатывать. А на какие средства им тут жить? Узбекский транспорт не может ни такси, ни работать никак. На какие средства им жить? Жить в машине? Как вы представляете? Ладно, поставят автобус, ладно, мы уедем. А что с машинами, что будет с водителями? Решите этот вопрос не только вот, пассажиров, но и водителей. Откройте коридор. Откройте коридор. Коридор так как и водителям, чтобы и машины, и все пассажиры уехали. Они все везут нас в долг. Ну да, они везут. Я звонила, нам открыли, да, чартерный рейс. Там они сказали 13 тысяч, даже для двухлетнего ребенка то же самое. Я спросила, а можно как-нибудь в Узбекистане отдать эти деньги? Нет, нельзя. А эти водители везут нас в долг. Даже есть, которые везут бесплатно людей. Молодец, Решите что-нибудь. А какая-нибудь помощь поступала или нет? С какой стороны? Помощь. Со стороны Узбекистана никакой помощи. Никакой помощи. Скажу откровенно, никакой помощи. Нам и ничего не надо, просто пропустите нас домой. Мы готовы на карантин, на самоизоляцию, мы на все подписали согласие. Мы подпишем согласие на все. Просто Просто откройте коридор. Мы сами на свои средства доберемся. Да, мы сами на своих средствах доберемся. Но на средствах как? На этих машинах, которые мы приехали до сюда, которые нас привезли, мы с ними только можем добраться. Все, больше ничего не могу. Iltimos, hurmatli prezidentimiz. Mayli, gapiring, gapiring. Hurmatli prezidentimiz, iltimos, bizga 3 kunlik shu koridor ochib bering. Bir kun ham yetadi. Bir kun ham Bir yetadi kun ham mana. yetadi. Biz tayyor turibmiz. Yomon qiynalib ketdik. Mana 10 kundan beri mashinada yotib turibmiz. Mana ko'chalarda yotibmiz. Keyin bola buni ustiga o'lganday, tepganday qilib mana Samarskiy oblastdan bizani Orenburgga qo'ymayapti. Mana bu yerda OMONlar bilan turibdi. Iltimos. Bizani vahshiy qiynayverdi bu yerda. Mana odamlarga qaranglar, qanday ahvolda. Bizani mana shu trassani ochiq deb qonunda belgilangan narsada, lekin bular bizani qo'ymayapti. Mana shu yerda chegaragacha biz bora olmayapmiz. Qozog'iston chegarasigacha. Iltimos. Bizga hozir hech narsa kerak emas. Bizga to'lka bir kunlik yo'lni ochib bering. Bizani transportlarimiz, odamlarimiz, hamma narsa tayyor. Iltimos sizdan. Prezident yordam qiling. Bizga koridor ochib bering, bo'ldi. Ayollar Bizani benzinimiz, hamma narsamiz yetarli. Vatanimizga yetib olaylik. O'zimizni bola chaqamizga yetib olaylik. Hamma shu niyatda yo'lga chiqqan hamma. Orqaga qara. Ma. Chiqarish kerak bizani. Keyin eshitinglar, keyin yana bitta bizga savol berishyapti. Sizlar noqonuniy qoidani buzib chiqdilaring deyapti. Lekin Rossiya televideniyasida aytilgan резиновый kvartira, bu degani cho'ziluvchan kvartira. Bitta kvartiraga 10 ta 15 ta o'zbek yashayapti. Shu kvartira ham уже sig'may qoldik bizlar. Bolalarda ish yo'q, pul yo'q. Chiqishdan boshqa yo'limiz qolmadi. Shuning uchun chiqishga emas. Majbur bo'ldik. Majbur bo'ldik. 14 kunlik karantinmi, necha kunlik karantinga bo'lsa hamma rozi, bir ovozdan rozi. Yosh bolalar bor, yosh bolalar. Har Ha, давай. bizga faqat Ishonmasanglar ko'ringlar. Siz yig'la olasizmi? Bolalar ko'rsatdi. Boshingga o'tirib. Bizlarni o'ylamasangizlar ham Ha, shular o'ylaylar, shu yosh bolalar Yosh bolalar yotdi bu yerda hamma. Mana blogerlar bizga har xil narsalarni, har xil gaplarni yozib yuboryapti-da. Mana shu yerda, mana shu yerda o'tirganimizni. Iltimos, mana shu blogerlar uyda o'tirib gapirgancha mana bizning ahvolni ko'rsin. Shofyorlarni masalan qaralayapti. Mana shofyorlar puli yo'q insonlarni biza tonish bilishlarni bepul olib boryapmiz. Olib boryapti. Uydan boramiz. Olib boryapti. Ana 71 ga kirgan bitta boboy turibdi. O'shani shunday ro'za oyiga savob uchun nima qilib, nahotki hech kim eshitmasin, nahotki bir prezidentimizgacha bormasa shu gaplar. 2 kun Mana shu narsalarni Men 15 shofyorlar mana shu yerda pulimiz yo'q desa ham, boshqa narsa desa ham olib boryapti. Lekin bizani haqqimizda har xil gaplarni gapirilyapti bu yerda. Mana noto'g'ri informatsiyalar beryapti. Iltimos, mana shu blogerlardan ham bizani ahvolimizni tushuning. Qaysi ahvoldaligimizni biling. Mana biz qanday ahvolda turibmiz. Shofyorlar ham masalan shu odamlar iltimos qilgandan keyin chiqib kelgan. Hech kim o'zidan o'zi kvartirasi yeyishini А olib вы, bo'lgandan а keyin. вы можете сказать, какой именно блогер или узбекский там сказал, что дорога открыта, что можете пересекать границу? Не просто тут уважаемый говорит, что блогер... Pulsiz qolgandan, ishsiz qolgandan biza majbur Просто неправильная информация, и вот народ страдает. Kvartirada, kvartiraga beradigan Yana bir narsani aytib o'tiray. Mana shu, yana bir narsani aytay. Mana shu yigitlar bizga non, suvdan yordam qilyapti. Mana shu narsani. Самара, мы из Самары приехали. Mana Samaradan 350 kilometrdan kelib bizga mana shu Мы из non, Samары suv приехали. yordam beryapti. Rahmat, ro'za oyida, Ramazon oyida mana shunday insonlar. Javlon, Javlon Mana блогер Javlonbek. со своими таджиками, братьями вот Mana. приехали из Самары. Mana Tojikiston xalqi Yona. Shuncha tojik ichiga tuzi bor, yeb turmiz. Tojikiston xalqi, O'zbekiston xalqlari ham mana shu yerda kafelada. Hammasi suv keldi. Ha, non kelyapti, suv kelyapti. Trassadan Rahmat. keldi, Mana Shahrisabzdan. shularda. Ularga ham Ha. rahmat. Minnatdorchiligimiz Rahmat, minnatdorchiligimizni bildiraylik mana shu yigitga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Biz mana xalq, butun xalq yig'ilib, bizning maqsadimiz bitta shu O'zbekistonimizga sog' salomat kirib borish niyatida yig'ilib turibmiz. Bizning eng katta xatomiz bu yerga yig'ilgan bo'lsa ham 7-may kuni siz o'zingiz aytgan 11 ming aholi, qiynalgan aholini O'zbekistonga shu olib kelish niyatida chiqargan gapingiz bizga shuning o'zi ham bizga dalda bo'ldi. Bu yerga yig'ilgan xalqni hech qanday inson bir kishi majburlab yiqqani yo'q. Har kim o'z ehtiyoji bilan, o'z ehtimol, o'zining sharoiti bilan hamma yig'ilgan. Ilojsiz chiqdik. Yana bitta gapki, bizning prezidentimizdan tashqari O'zbekistonning posolstvosi, konsuls Shu insonlarga bizning shu xalqimiz nomidan bizning salomimiz. Bizning faqat holimizni, ahvolimizni, sharoitimizni kelib bir marta, zora bir marta bir sog'lig'imizni kelib so'rasa, biz shunga minnatdormiz. Bizni olib borib O'zbekistonga o'tkazib qo'yish mayli ularning qo'lida bo'lmasin, lekin ahvolimizdan shu Rossiyadagi muhojirlarga mas'ul insonlar kelib bir holimiz, ahvolimizdan so'rashiga so'ragani yo'q. Iltimos qilamizki, bizni kelib bir hol ahvolimizni ko'rsin. Bir so'rab ko'rsin. Qanaqa joyda turganimiz. Faqat prezidentimiz yordam bersin. Biz O'zbekistonning dushmani emasmiz. Biz O'zbekistonni sotmaganmiz. И biz xalq dushmani emasmiz. Hammamizda гражданство, O'zbekiston pasportimiz bor. 10 yil bo'lgan Rossiyaga ishga bir ayrim sabablar bilan kelganmiz. Ko'pchilikka ko'p ham bo'lgandir. Lekin biz pasportimizni o'zimizning millatimizda sotganimiz yo'q. Faqat sharoitimiz bor ham, lekin bizning sog'inchimiz ota-onamiz, bola chaqamiz, vatanimiz, xalqimiz. Hammamizda bitta maqsad. Yo'limizda Qozog'iston Respublikasi bilan kelishgan holda mayli, har qanday variantga rozimiz. Bitta yo'l ochib imkoniyatini qilib bizni olib ketishlaringizni hammaning nomidan iltimos qilib so'rayman. Hammamiz shu yerga bolamizni, oilamizni boqamiz deb kelganmiz. Majburlikdan kelganmiz shu yerga. Bo'lmasa kelmasdik bu yerga. Братья узбеки, дуа будем делать, что все было хорошо. Пробейте вот это все туда, а? Иншаллах, иншаллах. Все, чтобы видеть, да? Все. Товарищи президенты, я вам умоляю, меня домой отправить надо, срочно надо. Уже 1,5 месяца я жду, никуда не ухожу, меня ждут дома, жена больная, отдали до больницу на домой. Меня не отправили, никуда не уходит, выходи нету, даже самолету, поезда и пешком никуда не могу. Поэтому меня сейчас ничего не осталось, деньги тоже нету, еда кушать ничего нет. Поэтому вот это людям я хожу, вот стою, нету никуда уходить, себя я увольняю. Вот пустите нам только коридор, я, вместо меня, вот эти люди уходят, едем домой, только домой надо, назад никуда не уходим, нету никуда ничего, никакого выхода. Поэтому увольняю вас, открытый на коридоре, уедем домой, прямо до Казахстана. На карантине. Карантине, вируса, все согласны, никуда не уходим, не делаем. Прямо до Узбекистана, границы ходим, едем, все. Больше ничего нет. Умоляю вас, товарищи президенты, товарищи верхнее управление. Давайте, пустите нас, посольстве все. Хочется домой, все ждут дома, дети, все. Спасибо вам большое вообще. Еще кто-нибудь хочет сказать? Чартерный рейс никогда бесплатно не будет. Ему все равно надо платить денег. Не меньше 20 тысяч. Все равно надо платить. А 20 тысяч у кого никого нет сейчас. Никого. Не можем. Если бы смогли бы, там ждали бы. Когда вот будет, я не знаю просто. Mollar o'tyapti, otlar o'tyapti. Qozog'istondan lekin odam Yigit, bera keling. Bu yerda turganlar, bu yerda turganlar, uyga O'zbekistonga ketmoqchi bo'lganlar, hech qaysi O'zbekistondan norozi yoki O'zbekistondan xafa emas, xafa emas. Faqat bizni O'zbekiston qabul qilib olsin. Boshqa yo'limiz yo'q. Kvartirada sig'may qoldi, joy yo'q, ish yo'q, bekor yotibdi. Maqsad bitta uyga borish. O'zbekistondan hamma bola chaqasi O'zbekistondan hech kim xafa emas. Чтобы не совершить преступление. Да, да, да. Понимаете? Ro'za vaqti iloyim.